Qo'shrobotlik mana bu onaning yuragi bugun har galgidan tez urdi. Uning ikki qizi bir kunda jarrohlik stoliga yotqizildi. Onaning katta qizi 18 yoshda. U Qo'shrobot tumanida ilk bor ochiq turdagi jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan bemor bo'ldi. Tumanning Ko'kalla mahallasida yashovchi bemorning singlisiga ham shifokorlar tug'ma yurak nuqsoni tashxisini qo'yishgan. Katta qizimda ham shu vaqtga qadar kasallik alomatlari sezilmagan. O'tgan yili xastalik belgi berdi va nuqson aniqlandi. Samarqand shahridan kelgan shifokorlar Qo'shrobot tumanida tibbiy ko'rik o'tkazganida kichik qizida ham yuragida nuqson bor degan tashxis qo'yilganini aytmoqda qizlarning onasi. Shu paytgacha yaxshi edi. Umuman charchash yoki dinkasi qurib, naqa mazasi qochmasdi. Hali bugungacha shunaqa. Samarqand doktorlari kelib, tekshirib ko'rgandan keyin shu yurakda shovqin degani bildim. Operatsiyaga kirib ketdi bittasi, bu 12 yoshlar. Shu kungacha Urgut, Pastarg'om hamda Qo'shrobot tumanlarida aholi chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Tibbiy ko'riklar davomida aniqlangan kasalliklarni biz shu yerning o'zida operatsiya qilishga kelishib oldik. Bundan maqsad malakali tibbiyotni, murakkab operatsiya jarayonlarini tumanlarda ham o'tkazish amaliyotini joriy etishdan iborat, dedi viloyat kardiologiya markazi bosh shifokori Maqsud Saidov. Mana bugun yurakda 5ta operatsiya plan qilingan, yurakdagi 5ta ochiq yurakda o'tkazadigan operatsiya, shundan 2tasi katta inson, 3tasi esa yosh bolalarda yurak tug'ma nuqsonlarini bugun bartaraf etamiz. Bugungi kunda Samarqand viloyatida 1 yilda 1000ga yaqin ochiq yurakda operatsiya to'xtatilgan va 3000ga yaqin yopiq yurakda stentlash operatsiyalari, tomir og'ali masofadan operatsiyalar amalga oshiriladi. Ana endi 1 million atrofidagi yaqin bo'lgan joylarda, ya'ni rayonlarda yuqori texnologiya kardiologiya va kardiologiya bo'limlari ochamiz. Bu rayonlar Qo'shrobot, Qo'rg'on shahar, Urgut tumani va Payariq tumani. Tibbiy ko'riklarda nuqson aniqlangan. Yurak operatsiyasiga muhtoj barcha bemorlar endilikda Qo'shrobot tuman tibbiyot birlashmasining o'zida operatsiya qilinadi. Bu kabi operatsiyalarni tumanda o'tkazilishi Qo'shrobotlik shifokorlarning malakasini oshiradi. Kelgusida ushbu turdagi jarrohlik amaliyotlarini tumanning o'zida ham amalga oshirish imkoniyati yaratiladi, deydi viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari. Asosiy vazifalardan biri bu yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlarini chekka hududlarda o'tkazish, ya'ni chekka tumanlar tuman tibbiyot birlashmalarida joriy qilish. Endi asosiy maqsad shuki, bemorlarimizning qiynalib shifoxonalarda navbatda turishini oldini olish. Bu ishimiz bir martalik ish emas. Albatta, bizlar Samarqand viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi va viloyatimizning tibbiyot xodimlari an'anaviy tarzda ushbu ishlarni o'tkazishni reja qilib qo'yganmiz. Shu kuni viloyat tibbiyot muassasalarining 600 nafarga yaqin shifokorlari Qo'shrobotga bordi. Shuningdek, travmatologiya, endokrinologiya, akusher-ginekologiya, ko'z kasalliklari bilan bog'liq jarrohlik amaliyotlari sohaning malakali shifokorlari tomonidan amalga oshirildi. Shifokorlar bir nechta turdagi murakkab operatsiyalarni amalga oshirish bilan birga tumandagi 45ta mahallaga uyma-uy kirib, aholining salomatlik bilan bog'liq murojaatlarini ham tingladi. Ularga foydali tavsiyalar berdi. Bugun kunda mana shu Qo'shrobot tumanidan demak 40 km chekkadagi mana shu buloq qishlog'ida keldik. Mana bugun bizlar 191 ta xonadonga kirib, mana shu yerda 2000ga yaqin aholini o'zimizni targ'ibotimiz bilan bahramand qilmoqchi bo'ldik. Samarqandlik taniqli shifokorlar bir kunini Qo'shrobotda o'tkazdi. Murakkab operatsiyalar, tibbiy ko'riklar qanchadan qancha odamlarning sog'ligi uchun foydali bo'ldi. Mutabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.